Assalomu alaykum. Kelingiz mana. Opa, Tursun boshsiz misiz? G'irtoza, aka. Ha, tinovga qilgani keldim. Toshing mana yonim keldingizmi? Sizni tavsiya qilishdi. Bo'lmasam yuring, zalni ko'rsataman. To'g'ri qilib qilgini. Oka, qalay zal yoqdimi? Zo'r zal, oka. Treningga ham boshlaymizmi? Boshlaymiz-a. Ketdi. Tayyormizmi? Boshladik. I, raz. I, dva. Ey, nima qilyapsiz? Siz akam modi kimsiz? Mən şirpindən dərs verəmə, akam. Seyşəmbə günü gələcək akam!